Yeban! Nima bu? Qotoqqa zor bo'lib qolganmiz. O'lakni ko'ryapsan. Voy. Ikkita emas, ikkita ko'r. Qani? Meni ham adashtirdi, yeban. Mana opa. Yo'q, yobirmam yo'q. Nimaga yoz? Kimga yasanib chiqding? Hech kimga yasanmadim, o'zim просто. Bugun kayfiyatim yaxshi, shuning uchun. Man yobirim uchun yo o'ynashim uchun hech narsa qilmayman efirga. Efirda yana meni yobirim yo o'ynashim ham yo'q, men narsam ham yo'q. Senga oz keltirib bersamchi? Keltirib bera olmaysan. Keltirib bersam qoyil qolasan? Keltirib bera olmaysan. Men o'ynashayman-u. Keltirdimmi? Keltirdim. U haligi majmi haligi bilan pizdes mana shu yomon asl lak bosinglar xalqim, kechirib qo'yinglar xalqim, mana shuning uchun ham men o'zim kechirim so'rayman. Yomon iflos umid qilibmiz bilan umid yaram bu iflos paparoza. Alloh bunaqa qalbim yuragim og'rimagan edi. Mana shu dalbayobsan ha mana shu. Joni biznes bergim kelyapti. Ishon, agar hozir sen erkak bo'lib bugun senga ham beraverardim paket kiyib bo'lib. Faqat cho'chag'idan tursa bo'ldi deydi. Allohga qasamki, men o'g'il bola bo'lib tug'ilganda ham seni tanimasdim. Birov xotiningga tushishni tanimasdim. Do'stlar, like uringlar, like bosinglar, like. Like uringlar, like uringlar, mazza qilib yuborasan-da deydi. Конечно, Ali aka. Unda bergan kayf boshqa berolmaydi-da. Rossiyada ikkita olib kelganman, u ham kayf bermayapti. Mana bu yerlaringdan o'pib, hamyonlaringdan erkalaganiga boshqaga yetmas ekanda, onasini yebsin. Kinolar ko'ryapman, bo'lmayapti. Mashtoming ketyapti, sen unaqa dema. Men da'vat o'qiydigan bo'lib qoldim, bo'ldi. Kim o'zi menga pul beryapti? User? Hozir menga kim menga o'zi pul beryapti? Pul uchun har narsa deysan deydi. Kim menga o'zi pul berdi bu yerda? Tavba. Yetishmaydi odamlarga. So'zimiz qilolmaydi. 1K bo'laylik, 1K do'stlar, 1K bo'laylik, 1